Kadri Düsle Hocur Pavlone Ildiz kalançasını kukatırış usulünü bana bu tarzda yerde birinci biyogamız yer atı olunadı hem de bana şunu yakıp taklap çıkıladı bana şu tarzda taklap çıkıladı Ildiz kalançasını şu tarzda taklap çıkıladı üstüden yani 3 tur santimetre kılıp daha 1 santimetre kılıp biyogamızı yer atıladı. Keyingi qavatda yana xuddi shu tarzda ildiz qalamchalar yaratiladi, taqlab chiqiladi. Ustidan yana shu tarzda biyogomiz sepiladi va buni plyonkada o'raladi. Ustini plyonkada qanaqa mana bu tarzga o'rasa bo'ladi, mana simdan shu bilan yarim oy qilib, minoq qilib simdan qilsa bo'ladi. Hamda shunday qilib yopib qo'ysam bular yarim oy qilsa bu nimadan yerdan ko'tarilgan isparinya buqqa aylanadi hamda buqqadan issiqlik hosil qiladi. Issiqlikni ushlab turish uchun ham zo'r effekt foyda beradi. Mana shu tarzga nasib bo'lsa 10 kun 12 kunda pinnik o'tadi mana shular. Ildiz qalamchalar pinnik o'tib chiqadi. Keyin bu stakanlarga o'tkazsa bo'ladi. Mana dorlab olingan hozir dorlab olingan ildiz qalamchalar mana shular hammasi dorlangan bular endi o'tdi mana shunday tarzga taqlab chiqiladi nasib bo'lsa bu xo'p cherizdan har kuni suv berib boriladi laykada laykada suv berib borilgandan keyin bular namda pinnik otishni boshlaydi nam namlik hamda issiqlik bilan chiroyli pinnik o'tadi. Ya'ni bu plus 40 gradus bo'lishi kerak mana shu. Chim plus 40 gradus, 45 gradus, 30 gradusda ham bo'laveradi. Mana shular tanasi qizigandan keyin pinniklari yorib chiqadi. Oppoqqina pinnik bo'lib o'zi ko'rinadi. Mana shu tarzga qilish juda effektivni foyda beradi. Hamda hozir yana buni boshqa usuli bor, hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana keyingi usullardan bu obichni pisokda, pisok. Mana shunaqa pisokda xuddi shu tarzda bir qavat pisok, bir qavat ildiz qalamchalar, bir qavat ustida keyin yana pisok, keyin ildiz qalamchalar. Mana shu tarzga taqlab chiqiladi. Buni usti ham plyonkalanadi, polnisda plyonka qilib, havo o'tmaydigan qilib plyonkalash kerak. Buni taqlab qo'ydik, nasibsa plyonkalaymiz. Suvlari ustida beriladi. Har kuni suv berib borish kerak, har kuni bir mahal namligiga qarab suv berib olinadi. Nam qochmagan bo'lsa cherizdan bugun bo'lsa ertadan keyin bir mahal suv beriladi. Bu laykada sachratib beriladi suv deydi.